Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidagi naqd 11 ko'p qavatli uylarda yashaydigan fuqarolar 15 yildan buyon gaz bilan bog'liq muammolarga duch kelishgan. Bu masala hal etiladimi yoki yo'q? Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Sariosiyo tumanidagi Mirzo Ulug'bek mahallasi Gulzor ko'chasidagi 11 ta ko'p qavatli uylar o'tgan 15 yil davomida gaz tarmog'idan uzib tashlangan edi. Bu esa aholining ko'plab e'tiroz va shikoyatlarini keltirib chiqargan. Bu yerdagi ko'p qavatli uylar 1978-yilda qurilgan bo'lib, dastlab gaz tarmog'iga ulangan. Aholi bir necha yil tabiiy gazdan foydalanishgan. Aytishlaricha 15 yil muqaddam tarmoqdan uzib tashlangan. Qurilgan paytda gazlashtirilgan bo'lgan, juda yaxshi foydalanib kelar edik. Keyinchalik gaz tarmog'idan uzilib qoldi. Juda ham xalqimiz qiynaldi. Ko'p joylarga murojaat qildik. Yerlik aholi tabiiy gazning yo'qligi sabab gaz balonlarini uy ichkarisiga kiritib foydalanishga majbur bo'lishgan. Bu esa turli ko'ngilsiz holatlar keltirib chiqarish ehtimolini oshirgan. Deyarli 15 yildan buyon shu zaylda hayot kechirgan mahalladoshlar mutasaddilarga murojaat yo'llashadi. Chunki xalqimiz uchun balon ko'tarib chiqib, balon olib, qari bor, yosh bor, keksa bor, kasal bor, juda bir bizga qiyinchiliklar tug'dirdi. Juda ko'p joylarga murojaat qilib, mana murojaatlarimiz inobatga olinib, mana shunday bizaga imkoniyatlarni yetib berdi. Yo'llangan murojaatga asosan Sariosiyo tuman gaz ta'minoti bo'limi mutasaddilari va mutaxassislari tomonidan mazkur 11 ta ko'p qavatli uylarning barcha xonadonlarini gaz tarmog'iga ulash ishlari amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga aqlli gaz hisoblagichlar ham bepul o'rnatilmoqda. Hududgaz Surxondaryo gaz ta'minoti filialining rasmiy ijtimoiy tarmoq sahifalari hamda prezident xalq qabulxonalariga ko'plab iste'molchilarimiz tomonidan murojaatlar kelib tushganini inobatga olgan holda mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan ushbu ko'p qavatli turar joyda turuvchi iste'molchilarga bugungi kunda tabiiy gaz ta'minoti bilan to'liq ta'minlab berilyapti hamda barcha xonadonlarga aqlli zamonaviy gaz hisoblagichlar ham o'rnatib berilyapti. Mustaqilligimizda 31 yilligiga bizga mukofot bo'ldi bu. Ma'lumki, gaz va elektr energiya iste'molimizdagi muhim ne'matlardan biri sanaladi. U bilan bog'liq muammo aholini tashvishga solib qo'yishi bor gap. Uni bartaraf etish esa xalqimizning turmush sharoitini yaxshilanishiga, bugunidan rozi, ertangi kunidan ko'ngli to'q bo'lishiga xizmat qiladi. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.